Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Bugun 2026-yil 27-may Qurbon hayit bayrami. Hammangizga bayram muborak bo'lsin. Oilangizga baxt, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik ato etsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bugungi videomiz chupdan qilingan issiqxonada qanday chup foydalanish, xato va kamchiliklarni ko'rib chiqamiz. Nasib bo'lsa. Boshladik. Istilmaydigan sonada chupdan foydalanish, ya'ni qaysi daraxtdan foydalanish haqida. Asosan terakdan foydalanamiz. Terak tol bo'lsa juda ham yaxshi. Tolning elastikligi yaxshida, terakdan ko'ra. Terakda yaxshirog'i Kaliforniya egilishi mana shu yerdan qoqilgan terak, masalan Kaliforniya mana shu ekib egilib bir-biriga qaytadi tagiga. Ko'rgan bo'lsangiz, mana tagidan qaytib, shuga mana ko'k terak, endi bizlarda ulan terak deydi, uni egilib o'sayotgan ko'k bargli teraklar. Ular qayrib bitta xursangiz, ashna sinib ketish juda ko'p bo'ladi. Shuning uchun avoylab o'raladi. Kaliforniyada juda ham unday ko'p sinib ketmaydi. Unday defekt bo'lmaydi. Tol bo'lsa, u juda ham elastikligi yaxshi, uni hammangiz bilsangiz kerak. Asosan shunday. Mana ko'ryapsizlar. Sizga qanday ko'ryapti bilmayman. Terakda mana shunday ustunlarga yerga ko'milib, shundan qoqilib, ikki tomondan ham shunday kelgan. Ikki tomondan shunday kelib, bir-biriga aylantirilib, mahkamlanib, mixlanadi. Keyin mana ikki yonidan ustidan qor, shamollarda va hadib o'ynamaslik uchun hop beriladi. Hop deymiz endi bizlar sizlar bilmayman. Mana shu narsani aylik o'rtasida. Bu tomonga ham, bu tomonga ham. Qor yaqindan bosib yormaslik uchun, shamollar o'ynamaslik, ya'ni to'plab yormaslik uchun bir xil chiziq taqib, ustidan tortilib qoqiladi. Istilmagan sonada. Endi temirdan bo'lsa ancha qulay bo'ladi. Endi uni ham xarajati o'zgarishi, buni ham xarajati o'zgarishi. Endi bu o'zimizda bo'lgani uchun bu bizga xarajat hisoblanmaydi. Endi ba'zi kislardan chiqqan uchun xarajat hisoblanadi, lekin dehqonchilik bizlarga o'chib. O'zimizda hovlimiz tomorqamiz yerda ekilgan soyda. Shuni shu yerga mahkamlab tilsa qo'yamiz. Kesib. O'rtasidan cho'p ketgan, ikki yon boshidan hop tortilgan, bu yoqqa o'ynamaslik uchun. Mana ikki yonidan. Ko'rasizmi? Usteki mana. Shudan shu ketgan tortilib. U boshigacha, bu yog'i ham boshigacha ketgan. Mana o'rtasidan bunaqasiga tortilgan. Simlar tortish uchun, hosil simlar mana. Mana shu hosil simlar shunga tortilgan, shu o'rtada cho'plarga. Keyin tepaga mana kamonlik deydi bizlar. Qayrilgancha. Shu yerga tortilgan. Hosil simlarimiz. Kamchiliklar nimada? U kamchiliklar ko'rasiz. Mana shu hoplar juda xalaq beradi. O'tib ketishgan, boshqa mana shu yerda agar tortilsa, keyin videolarni ko'ramiz. Yana kamchiliklari nima desak bo'ladi? Kamchilik shu umri qisqa. Agar normal foydalansa, kunlari 5-6 yil foydalansangiz bo'ladi. Bizlar 3 yil, 4 yil deydi. Vaqt berganda, qurib berganda 5-6 yil bemalol foydalansa bo'ladi. Endi temirdan bo'lsa bilasiz, ancha vaqt foydalansa bo'ladi. U zanglab chiriyman deguncha uni tayini va mumlanadi, boshqa bo'ladi, beton qilinadi. Buni beton qilib bo'lmaydi, vab chiriydi. Ustunlari vab chiriydi. Beton qilasizmi, mumlaysizmi, kilanga o'raysizmi? Iloji yo'q, uchibdi va qurtishadi, boshqa bo'ladi.
keyin u tanalarni va xohlasmi xohlamaysizmi ko'p hasharot saqlaydi. Shuning uchun har bir ikkita bir ishkallarni davollamasangiz va hasharoti bo'ladi. Bo'mbak ko'p. Har pashshalar ko'p hasharot saqlanadi u cho'pda. Temidan ham ko'ra. Endi u qiyin emas, u yer bir tozalangan paytda bir davolanadi, shu bilan ketadi. Asosan shunday. Masalan, bitta yog'li terak bo'lsa, endi bizlarda o'tgan yili narxi 25 ming, 20 ming edi donasi. Mana shu bitta sutdagi kamonligi bilan sizga 20 ming bo'lsa, bu tomoni ham 20 ming kelishi. Chunki tagi shunday bo'ladi-da, terakning. Nima desam bo'ladi? Bo'ladi. Mana, qo'limdan ko'rsatyapman mana. Diametri 10-15 santimetr. 10-15 santimetrlik. 15 santimetr tagi 15 santimetr bo'ladi. Ustidan shunday ingichkalashib boradi. Tagi 15 santimetr terakni bitta donasi 20 ming so'mdan. Tagi chopilgan, usti artilgan 20 ming so'm. 20 ming so'm, 20 ming so'm. Bitta bangiz kamoningiz sholatiga 40 ming so'mga tushadi. Endi mana u cho'plar ham shunday endi u sal jicha baquvvatroq bo'lishi mumkin. O'rtaga yuklama tushishi mumkin. Ikki tomon bosilgani hisobiga, mana shu ikki tomon bosilgani o'rtaga yuklama sal ko'proq tushadi. Shu sal baquvvatroq qoqqanmiz. Endi bundan ingichkaraqlari ham bo'ladi-yu, diametriga deb u ham 15-20 bo'lishi mumkin. Ular tanlari sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Chunki baquvvatlik hisobiga mana ko'ryapsiz, balandligi 280 nariga kesiladi-da, chunki 2,5 metr qolish uchun. 280, 290, 3 metr kesilmaydi lekin shu sani. Kesib qoqiladi. Shu bilan ham ancha vaqt xizmat qiladi sizga. Endi 30 minglarga aylanishi mumkin. Mana shu bitta steykangiz, o'rtada bitta steykangiz 30 mingdan. Undan qolganlar mana shu yonboshda hoplarga ishlatsangiz bo'ladi. 30 bitta kamonligingiz, steykangiz 30 ming, 70 ming so'mga aylangan. Sotib olgan taqdiringizda. Yonboshga lekin u juda ham baquvvat shart emas. Yonboshlarga ishlab turadigan, ustilarga ishlab turadigan. Ustiga ishlatadigan 20 ming banalardan u xossa bo'ladi. 20 mingingizda masalan 4 ta 8 metr, 6,5 metr, 7 metr uzunasi bo'ladi masofaga. To'g'ri terak bo'lsa. Kaliforniyada. Mana shu biza shu 30 metr orasiga 4 dona qoqqan. 4 dona, 8 dona, 2 boshiga 2 dona. Chunki bu masofa 4 metr nari bo'lgan bilan baribir mustahkamroq, bundan qalinrog'ida qoqqanmiz-da. Hosil tortganimiz sabab. 4 8 tepaga ham 4 ta 12 2 4 16 dona terak qolgan shu. 20 ming so'mdan bo'lsa ham 320 ming, 320 ming so'm bo'ladi. 16 dona. Cho'p 20 ming so'mdan 320 ming so'm. Endi bular masalan donasi 20 ming so'mdan 20 ming so'm 40 ming. Sabringiz masalan 30 ming, ikki boshga qoqiladigan hoplari bilan 30-70 ming hisoblasangiz, bu yerda 16 dona steyka bor. 16 dona. 16 dona deganingiz endi 10 tasi 700 ming, 6 7 42, 110, 1,120 ming. Shunday to'g'ri keladi adashmasam. 1,120 ming, 320 ming, 1,440 ming so'm. 1,440 ming so'mga mana shu xonamizga ketadigan cho'p bo'lar ekan. Endi 20 ming so'm alohida usta haqqi. Shu yerga alohida usta haqqi 20 ming so'm har bir metr uchun. Ustalar o'zi shuni kesib qoqib bergan, shu mixlarni olasiz, boshlaysiz. Mana shu o'tgan safargi videolarni ko'rsatgandim.
tasmalar, simlar alohida mix bu ham xarajat kerak. 30 metringizga masalan 20 ming so'm bo'lsa 600 ming bo'ladi. 600 ming. 600 ming so'm. Endi hozir balkim narx ko'tarilgan 25 mingdir, 30 mingdir. Endi shu o'sha payt 20 ming so'mdan shu qolgan steykalar metri. Shu 600 ming so'm. 1 million 440 ming so'm bo'layotgan bo'lsa 600 ming so'm 2 million 40 ming so'mga shu issiqxonamiz bitgan. Agar chupni ham xarajatga qo'shsak, agar o'zini sotib olib shuni qilsangiz, shunchaga tushar ekan. Nima ustaqi oshgani, chup narxi oshgani, endi u boshqa mavzu. Endi hozir to'g'ri shuni ichida-yu, lekin hozir narx-navo qanday bilmayman, lekin bundan 3 yil oldin, 2 yil oldin shunday qilingan. Shu xarajat bo'lgan 2023-yil shu xarajat bilan bitgan. Narx shunday bo'lgan. O'tgan yili lekin shu 20 ming degandan shunday steykaga ketgan chuplarni, shu diametri 15 narigi chuplar 20 ming so'm bitta donasi. Bunaqasi mana shu saljicha qalin bo'lgani uchun 15-20 bo'lgani uchun balandligi 3 metr 280 bo'lgan. 3 metr kesilmagan, 280 narigi kesilgan. Shular 30 ming so'm hisoblab aytyapti buni. Bu yonboshda mana shu chuplari o'zidan chiqadi. Shunda shuncha xarajat hisoblanyapti. Endi o'zlaringiz bilasizlar, o'zlaringiz sotib olasizmi yo o'zlaringiz hovlingizda chiqqan shunday teraklardan, tollardan to'g'ri kamolga to'g'risi yaxshi-da. Unaqa qish-qumurdan ko'ra to'g'risi sal chiroyliroq, ham qulayroq bo'ladi o'ziga ishlatgan. Asosan shu xarajat, shu kamchiliklari shu. Chirishini aytmasak, hammasi ham bir kun chiriydi, zanglaydi, boshqa bo'ladi. Asosan shu, buni qisqa buni. Lekin bemalol 5-6 yil foydalansangiz bo'ladi qarab. Yog'iga. Shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Like va obuna tugmalarini bosib qo'yishni esdan chiqmasin. Salomat bo'ling. Kelgusi videoda ko'rishguncha.